u meni qadrlamaydi. Tuyg'ularimni ham toptab tashadi. Uni qanchalik hurmat qilmayin, baribir qadrimga yetmayapti. Ba'zida mana shunday tuyg'ularni tan olish insonga og'irlik qiladi. Bilasizmi, shunday holat bor. Qachonki biz vaziyatlarni tushuna olmasak va unga to'g'ri baho bera olmagan holatimizda mana shunday og'ir holatga yetib kelamiz. Hayotingizdan chiqib ketgan va sizni tark etgan insonlarni qo'yib yubora olish kerak bo'ladi. Ularni qayta-qayta eslab, o'tmish bilan yashash kerak emas. Bu haqida har kuni inson o'ziga so'z beradi. Bas endi uni o'ylamayman. Bas endi u haqida ortiq fikr yuritmayman. Lekin baribir o'zi bilan yolg'iz qolganda bular aylanaveradi. Nega, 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 nega? Nega shunday bo'ldi? Nega men bilan shunday bo'ldi? Bilasizmi? Hayotimizga kirib kelayotgan har bir inson bizga nimanidir tushuntirib ketadi. Nimanidir tushunmas ekanmiz, toki biz o'shani tushunib olmagunimizgacha bu narsa takrorlanaveradi. Inson hayotidagi har bir voqealardan xulosa chiqarish kerak bo'ladi. Nega aynan men bilan shunday ish sodir bo'ldi? Nima uchun men bilan hamisha shunday bo'ladi? Buning sababi nima? Demak, qayerdaki men nimanidir tushunmayapman. Qayerdaki men nimanidir hali anglaganim yo'q. Bu esa o'zini ustida ishlash degani. Inson doim o'zini ustida ishlab borish kerak bo'ladi. O'zini ustida ishlash deganda inson hayotidagi bo'layotgan vaziyatlarga va voqealarga befarq bo'lmasligi kerak bo'ladi. Sizga yoqmayotgan munosabatlarni ayta olishingiz kerak bo'ladi. Albatta, ularni xafa qilmagan holatda. Ba'zilar shunchaki yaxshi munosabat bildirish qanaqa bo'lishini bilmasliklari mumkin. Ba'zida biz o'rgatuvchi ham bo'lamiz. Lekin shunday insonlar borki, hech o'rganishni istashmaydi. Hech o'rganishni istamagan insonlarni esa tark etgan ma'qulroq.